Voy qiynalib sinovda turgan erkak, o'zingni bunchalik yeb bitirma. O'zingni bunchalik qiynama. Allohga oson. San bunaqa qilib o'zingni qiynab siqilganing bilan, insonlardan qochib o'zingni burchakka qadaganing bilan bo'ladigan narsa bo'ladi, bo'lmaydigan narsa bo'lmaydi. Ichingga yutib o'zingni o'zing qiynama. Kasal bo'lib qolasan. O'zingni o'zing bunchalik qiynama. Olloh bormi tilingda? So'raydiganing kim? Ollohmi? Ollohdan so'rayapsanmi? Olloh quruq qo'ymaydi. Bu sinovlar, bu qiyinchiliklar bekorga emas, inshaalloh hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Lekin o'zingni bunchalik charchatib qo'yma. O'zingni bunchalik qiynama.